Assalomu alaykum, Farux Media'ning ashaddiy obunachilari, do'stlar, jigarlar, sog'omonmisizlar, musofirda yurgan yurtdoshlar, hammalaringiz yaxshimisizlar, kelayotgan qurbon bayramlaringiz bilan hammalaringizni chin ko'nglimdan, chin yurakdan tabriklayman. Qilgan ehsonlaringiz dargohida qabul qilsin do'stlar. Mana bugun biz 30 may, mana yana Zarina opamizning uyiga, yanaki Abdurahmon akamizning uyiga tashrif buyurdik. Mana do'stlar, ustozlar, sen blokni tugatishding, endi faqat ustuni taxta shiferlar qoldi. Shularni bir derazalar, darvozalar qolgan do'stlar. Shularda bir shu qurbon namoz bayramlarda, shu kunlarda bir ehson qilsak, shuni ustini yopib olaylik do'stlar. Namozgacha bitkasi, mana hozir ko'plar so'rashibdi, eri qayerda, Abdurahmon aka qayerda? Mana Abdurahmon akam shu yerda, mana ustozlar hamma ishlayapti. Shu qo'llaridan kelgancha bir ehson qilsa, mana hozir biz Abdurahmon aka. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Mana biz yana kelib, bugun 30 may, mana Dushanbe City karta oldingiz, ha? Mana do'stlar, ekranga Dushanbe City o'zini, mana opamizni kartasini qo'yamiz. Qo'llaridan kelgancha 1 summa, 100 summa, 50 summa ehson qilsa, bu namoz oylarida inshaalloh o'zi dargohga qabul qilsin ehsonlaringizda. Mana Abdurahmon aka, gapiringchi, obunachilar sizni so'rashdi. Assalomu alaykum. Farux Media obunachilari, rahmat sizlarga shuncha yordam qilib, yordamlaringizga, ehson qilganlaringizga. Bizga ehson qilgan bo'lsalaringiz, xudo bola chaqalaringizni rizqiga rizq qo'shilsin. Sizlarga omad, sog' salomatlik tilayman. Biz ham endi mana shu hayit arafa kunlari uyga kirib olib, duolar aytib yursak, hammangizga rahmat. Endi sal bo'lsa ham yordam qilib yuborsalaringiz, shu ustini bir balo qilib yopib yuborsak degan maqsadda aytyapmiz. Mana Abdurahmon aka, ko'rdingizmi, mayda mayda shuncha narsa bitdi, ko'rdingiz-a? Mana xudo xohlasa, obunachilarimiz, ehson qilayotgan saxiy insonlarimiz bor, bizni qarab turmaydi, qo'llaridan kelgancha ehson qilishadi aka. Inshaalloh shunchasi bo'ldi, buyog'i ham bo'lib ketadi. Rahmat, rahmat, shuncha yordam qilganlariga. Endi buyog'ini ham bir balo qilib yordam qilib, inshaalloh qarab turishmaydi. Saxiy insonlarimiz bor bizni ehson qilayotgan obunachilarimiz bor. Namoz kunlarida qo'llaridan kelgancha ehson qildilar. Opa, yaxshimisiz? Karta oldingizmi Dushanbe City? Oldim. O'zingiz nomingizga? Oldim. Qaysi nimada Dushanbe City? 975-42-45-54. Postoyanno ishlaydimi? 24 soat ishlaydimi? Ishlaydi. Bo'ldi. Mana aziz obunachilar, o'zi ham Dushanbe City karta olishdi. Sibirbank o'sha Dushanbe City mini karta. Shu kartaga tashlansizlar Dushanbe City'ga. O'zlariga telefon qilsalaringiz, javob berishadi. Mana opa, faqat taxta shifr qoldi, bitta emasmi? Bitta emas, taxta shifr olsak, unga xudo xohlasa nasib bo'lsa, akalar opalar yerda yordam qilsalaringiz, mana shu buyog'ini ham tikarib olib, hayit arafa kunlar kirib olsam xudoga, qurbon namozgacha. Nechi kun qoldi qurbon namoz, qachon ekan? 18-dami? 18-da deydimi, kam qoldi xolos. Xolos, 15 kunlar qoldi. Do'stlar, aziz obunachilar, saxiy insonlar, ehson qilayotgan obunachilar, rahmat sizlarga, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Qo'llaridan kelgancha yana bir ehson qilsalar, mana shu ustlarni yopib olib, shu namozgacha kirib olsin. Shu namoz oylarida ehsonlaringiz inshaalloh qabul qiladi. Siz birini bersangiz, Alloh sizga mingini beradi. Ehsonning mukofoti ehsondir do'stlar. Bitta qo'llaridan kelgancha ehson qilsalar. Abdurahmon aka, bitta duo bering. Shu yurtdoshlarimizga omad tilayman, bola chaqasini boshida sog' salomat yursin. Ehson qilganlari bellariga quvvat, qo'llariga nur to'lib, sog' salomat o'ynab kulib yursin. Sizlar bitta shu opa singillarimizga bitta duo qiling, onalarimizga. Musofirda yurgan opalarimiz ham pul tashlashyapti. Musofirda yurganlar, opalar, akalar, hammalaringizga omad tilayman ishlaringizga. Sizlar ehsonlaringiz uchun rahmat. Shuncha qo'llab quvvatlab ishlaringizga omad nasib bo'lsa, inshaalloh hoji momo, hoji bobo bo'lib yuringizlar, xudo xohlasa. Qo'llaringiz boshiga eson omon qaytib, omon insonlikda kelib, uylaringizni nima qilibsizlar? Rahmat, rahmat. Aziz obunachilar, mana ugoliklarni qo'yildi ishdi deraza darvozaga. Ana ugolniki profildan qo'yilgan, ko'ryapsizlarmi? Mana ustozlar, hay barakalla,
Mana ustalar ishlashyapti. Mana ugalaklar qo'yib bo'ldi hammasini. Mana. Faqat usti qolgan do'stlar. Bitta ehson qilingizlar qo'llaringizga kelguncha mana shu ustilarni bitkazib olaylik. Mana issiq jilimda. Ay nima deymiz, hammalaringizga ishlaringizga omad. Hamma safarda yurgan yurtdoshlar, sizlar Alloh o'z panohida asrasin. Yana nasib bo'lsa kelamiz, bir kundan keyin ertagami yana kelamiz, rezultatini ko'ramiz do'stlar. Jigarlar, like'larni bossizlar. Bu videomiz yana tarqalsin. Hammalaringizga omad ishlaringizga. Ko'liklar va derazalarga o'g'irliklar olib ketdi.